har ikkitadan bitta homiladorda uchraydigan eng xavfli holat haqida gaplashamiz. Kelinglar videoda ko'ramiz. Erta trimestrdagi eng xavfli holat bu отслойка hisoblanadi, ya'ni homila qopchasini ko'chishi. Ko'rib turganinglardek, homila qopchasi pastki, o'rta va yuqori qismlarida orqa devorda, butun orqa devor bo'ylab ko'chish sodir bo'lgan hamda retroxorealniy gematoma paydo bo'lgan. Lekin bitta vaychamiz juda ham yaxshi rivojlanyapti va yashashni xohlayapti. Rechalarini eshitamiz. Ritmichni juda ham chiroyli. Bu qizimiz uzoq muddat og'riq bilan yuravergan va ko'rganinglardek, orqa devorlarida ham tonus bor, orqa devorlarida ham tonus bor. Kuchli og'riq bilan o'tib ketadi deb ultratovush tekshiruvga kelmasdan yuravergan va natijada mana ko'rganinglardek kattagina отслойка paydo bo'lgan. Onajonlar, bugun sizlarga beradigan eng asosiy maslahatim: hech qanaqa miflarga ishonmaydi. Ultratovush tekshiruvi zarar, unga borib bo'lmaydi, 12 haftaga degan gaplarga aslo ishonmaydi. Agar sizlarda og'riq bo'lsa, qonli ajralmalar bo'lsa, korичневый выделение bo'lsa, albatta UZI tekshiruvidan o'tishingiz shart. Chunki sizlar retroxorealniy gematoma hamda homila qopchasini ko'chishini oldini olgan bo'lasizlar. O'zinglarni ehtiyot qilinglar, sog'lig'ingizga ahamiyatli bo'linglar.